Shunaqa zo'r narsalar oldim bugun. Tabiiy. Bitta ko'rsataman. Qayerdan olganimni oxirida aytaman. Qaranglar do'stlar, mana asal rangini ko'ryapsizlar. Bu asal kimnidir oshqozonida muammo bo'ladi-yu, o'shani ertalab bitta iliq suvga aralashtirib ichsa shunaqa foyda ekan. Mana shu asalni oldim. Keyin mana qaranglar. Mana asal ko'ryapsizlar, bu ikkalovi har xil. Bunisi boshqasi oshqozonga, bu umumiy. Mana asallar bo'yicha festivalda birinchi o'rinni olgan ekan. Mana shu asallar ham oldim. Asalni tozasimdan o'zi ochganda ko'rasizlar. Mana qaranglar, mana choyni oldim. Mana choy shamollaganda ichishsiz juda ham zo'r. O'tli choy mana qaranglar, imbir, gvazdika, har xil bir 6-7 xil narsa qo'shilgan. Mana shu tabiiy. Bular hammasi men hozir ko'rsatgan narsalar tabiiy. Mana do'stlar, qora sedanani bombasi. Qora sedana bilasizlar, qora sedana o'limdan boshqa narsa, hamma narsaga davo. Ertalab shundoq qoshiqga ichib olasizlar. Buni ham oldim. Mana buni ham oldim. Bu ham anaqa ekan, nima edi? Asabiylashasizlar-yu, tinchlantiradigan. Bu ham hammasi tarkibi, tabiiy. Nimadir qo'shilib, mana do'stimga oldim. Mana qaranglar, mana giyohlardan tayyorlagan choy, bu jigar va o't qopiga. Bu sotayotgan aka menga aytdi, o'zimni adam bir oy ichgan dedik. Ko'proq ichganda ta'siri bilinadi dedi. Shuning uchun men do'stimga oldim. Jigardagi muammo bo'lsa, albatta kissal ximiya oldim. Buni ham. Endi do'stlar, hali ko'p narsa oldim. Buni hozir ertaga safar ketyapman. Hammasini olib ketaman. Qayerdan olganimni esa do'stlar endi aytaman. Aji va xurmo marketda. Men hozir mana atmetka qilib qoldiraman profillarni. Boringlar, haqiqatan shunaqa zo'r choylar, chaqchuqlar, o'zi xurmo bor o'tdi, bilasizlar? Aji va xurmo, har xil xurmolar bor. Men faqat xurmo bo'lsa kerak deb o'yladim. Yo'q, tabiiy zo'r choylar, har xil asallar, zo'r narsalar bor ekan. Haqiqatan shuning Instagramimga qoldiray dedim. Boringlar, tabiiy narsalarni yaxshi ko'radiganlar, bemalol Aji va xurmo marketga borsanglar, 8 ta filiali bor Toshkentda, zo'r narsalarni topasizlar. Rahmat, baraka topinglar.